İnsan özüden hiç kaçan kanıkkan yemez. Yağ tanesinden nalısa, yağ çehresi onge yakmaydı. O özdeki özü bilgen kemçeliklerini bertaraf etiş üçün pulunu ham, vaktini ham ayamaydı. Bu asırlar devamında sinergen maşgulat sanalıdır. Assalamu alaikum. Turfa alam hazır sizge yeryüzdeki en kımmat ve en antika operasyalar doğrusu da hikaye kılır. Kulak modifikasyası. Ushbu operasiya qimmatligi bo'yicha dunyoda yetakchi o'rinlarni egallaydi. Bu operasiya jarrohlikda bir vaqtlar yangilik sanalgan. Quloqlaridan qonikmagan yoki ularga qandaydir baxtsizlik tufayli shikast yetkazgan mijozlarga to'g'ri keladigan quloq modifikatsiyasidan keyin bemorning qulog'i xuddi elflarnikiday ko'rinish kasb etadi. Bu balki chiroylidir, ammo antikaligi aniq. Tizza plastikası. Mazkur operatsiya plastik jarrohlikda umuman yangilik emas. Bu esa ushbu operatsiyani 20-asr so'ngida paydo bo'lgandan dalolat beradi. Operatsiya faqat yosh kattalarga, xususan qariyalarga to'g'ri kelishini ma'lumot o'rnida ta'kidlab o'tamiz. Sababi ushbu operatsiya faqat tizza terisini tortib, uni, ya'ni tizzani boshqalarga yoshroq ko'rsatishga xizmat qiladi. Tizza plastikasini asosan kino yulduzlari va mashhur qo'shiqchilar ko'plab bora o'z boshlaridan o'tkazishadi. Bu operatsiya mutlaqo zararsiz hisoblanib, ayni damda mutlaqo kafolatsiz hamdir. Mazkur operatsiyadan keyin 6 oydan keyin tizza terisi yana ilgarigi holiga kelib qolish ham mumkin. Ovoz qaytarish operatsiyasi. Ushbu operatsiya bugungi kunda sayyoramizdagi eng qimmat operatsiya hisoblanadi. Jarrohlikda eng murakkab va eng xavfli bo'lgan ovoz operatsiyasi o'z navbatida eng kafolatsiz hamdir. Kafolatlisi esa faqat Isroil davlatida qayd qilingan bo'lib, mazkur operatsiya avariya yoki ma'lum darajadagi qo'rquvdan keyin, shuningdek kuchli shamollash va zo'riqish oqibatida o'z ovozlarini yo'qotgan insonlar, xususan xonandalarda ko'proq o'tkaziladi. Operatsiyadan keyin bemor ovozi bir yil davomida ovoz paychalarini muntazam mashq qildirishi va doimiy shifokor nazorati ostida bo'lishi bilangina qayta tiklanishi mumkin.